diye uzakta yürgen, mihnetten kaçmagan bahadırla yüreği vatandır urup turgen, uyunu sog'ingan musafirler, uyunu sog'ingan musafirler, yüreği vatandır urup turgen, uyunu sog'ingan musafirler, uyunu sog'ingan musafirler. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, bugun ham tabrik loyihasidamiz. Tabrik loyihasi Sarıbey ofisidamiz. Ulug'bek ukamiz, Rizotli ukamiz inomlarini, bizning onalarini tabriklab kelganlik, xudo xolosa. Sizlarning ham xonadonlaringizda shunday yaxshi kunlar bo'lsin, biz ham borib xizmatda bo'lay. Shu onamiz ham uzoq umr tilaymiz. Xojana Ulug'bek nasib etsin. Videomizni boshladik, tabrik loyihasini ko'rsangiz, video davomida. Aziz umid varım, gözümün nuru anam, süyengende kumarım, gözümün nuru anam. Beni aziz umid varım, gözümün nuru anam, süyengende kumarım, gözümün nuru anam. Bin altın zerkerek var, bin dünyalar kerek var. Bolaklar hayotingizning zavq sururi, mehringizni bulog'i ona, dil quvonchi shirin so'zingiz, nafis kunlar gulobi ona, xonadonim nur fayzi onam, qalbimdagi sevinch ohimsiz, hatto Ulug'bek muqaddassiz, sajdagohimsiz, mehribonsiz bo'lib parvona, sizga bog'liq jonning rishtasi, asli kimsiz bilmaysiz ona, siz jannatning qul farishtasi, iltijolar qilib so'rayman, agar majib bizni ey xudo, ming yil xizmat qilgan bo'lardik. Ming yil sizdan yetmasa sizga yana bir marta tabrikimiz bo'lmoqchiman. Suratinga qarab
seni juda sog'indim. Hasratimga dengizlar yo'q. Osmondagi yulduzlar yo'q. Sog'inishim bo'lsa-da gunoh. Bugun seni juda sog'indim.